Arafa kuni tutilgan roza ming kunning rozasi kabidir. Arafa kuni tutilgan roza ming kun roza tutganning savobini beradi. Kecha Arafat kuni roza tutgan birodarlar muborak bo'lsin shu bashorat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abi Qatodadan rivoyat qilingan hadisda aytadilar: "Savmu Arafata kaffaratu sanataini, sanatin qoblahu va sanatin ba'dahu." Arafat kuni tutilgan roza 2 yilga kafforat. Ya'ni avvalgi 1 yil va keyingi 1 yil. Payg'ambarimizning yana bir hadislarida Arafat kungi roza 1 yil avval o'tgan gunohlar va 1 yildan keyin keladigan gunohlarning kafforati bo'lishini umid qilaman deganlar. Mana uchala hadisni qo'shadigan bo'lsak, demak Arafa kuni tutgan, roza tutgan odam, Arafat kuni roza tutgan odam 1 yil avvalgi gunohlarning kechilishiga sabab ishti qildi.